assalomu alaykum do'stlar va'da qilganimizdek telegram kanal yoki telegram guruhingizga obunachilar tomonidan pullik obuna qilishni yo'lga qo'yishni ko'rsatamiz ya'ni foydalanuvchilar sizni guruhingiz yoki kanalingizga kirish uchun pul to'lab ana undan keyin saytga ruxsat oladi endi bu hamma kanallarga ham hamma guruhlarga ham bo'ladi deb aytolmayman agarda sizni kanalingiz juda zarur bo'lsa agar sizni guruhingiz juda ham zarur bo'lsa misol uchun birorta dasturlash tilini o'rgatadigan guruh bo'lsa yoki birorta kerakli ma'lumotlar berib boriladigan shu pul bilan kirishga arziydigan ma'lumotlar berib boriladigan kanal bo'ladigan bo'lsa bu narsani qo'llashingiz mumkin ishni boshlashimiz uchun biz nemilin botdan ro'yxatdan o'tishimiz guruhni yoki kanalni bog'lab olishimiz nemilim botga tarif rejasini yaratishimiz bot fazer botidan yangi bot yaratishimiz kerak bo'ladi to'lov tizimlarini biriktirishimiz kerak agar sizda yandek hamyoni bo'ladigan bo'lsa yandeks hamyoni kivi hamyoni bo'ladigan bo'lsa kivi hamyonini uzcard yoki humo kartasini ham qo'shish mumkin uzcard humo kartalarini to'lovlar avtomatik bo'lmaydi mana bu yandeks va kiva hamyonlarida to'lovlar avtomatik foydalanuvchi to'lovni qilganidan avtomatik tarzda saytga o'tish imkoniyati bo'ladi uzcard va humoni agar bog'laydigan bo'lsangiz administrator tomonidan to'lov tekshirilgandan keyin foydalanuvchi kanalga yo guruhga o'tishi mumkin bo'ladi ishni boshlash uchun biz telegramdan nemilin bot manziliga kiramiz mana botni manzilini ko'ryapsiz buni video ostida ham qoldirishga harakat qilamiz bu yerdan izlab ko'rasiz nemelin botni mana birinchida chiqyapti mana rasmim mana shu ko'ramiz mana bu yerdan организация platni подписки ваши telegram kanal канал и чат deyapti demak sizni kanalingiz telegramdagi kanal yoki guruhigizga to'lov qilish orqali obuna bo'lishni tashkil qilib beradigan telegram bot ishni boshlash uchun start tugmasini bosamiz birinchi o'rinda tilni tanlashni so'raydi men rus tilini tanlayman qanaqadir birorta proyektni hosil qilishimiz kerak для создания новый проект deyapti создать проект proyektni nomini tanlaymiz birinchi o'rinda men tarjima kinolar deganni qo'yaman yuboramiz ho mana kanalmi gruppami deyapti tarjima kinolarimiz kanal kanalimizda birinchi o'rinda nimani qilib olishimiz kerak manage channelga kiramiz mana shu joydan channel privat bo'lishi kerak ya'ni e, yopiq kanal bo'lishi kerak boshqa foydalanuvchilar e, sizni kanalingizga kira olmasligi uchun siz qachonki o'sha botni ruxsati bilan yoki o'zingizni ruxsatingiz bilan kira olishi mumkin boshqa holatlarda kira olmasligi kerak mana shu joyga almashtirishga e'tibor bering almashganligiga e'tibor bering endi kanal deymiz bu yerdan mana shu nemilin botni administrator sifatida qo'ying faqatgina uchastnik qo'shish uchun deyapti demak birinchi o'rinda administrator qilamiz manage channel shu joydan administrator degan joyiga add administrator yangi administrator qo'shaman mana shu nemilin botni tanlayman ok mana shu joydan hamma ma'lumotlar imkoniyatlar ha, olib tashlab faqat add members добавit uchastnik degan joyini qoldiramiz seve soxranить tugmasini bosaman bo'ldi administrator qo'shildi guruhga endi administrator qo'shib bo'lganimizdan keyin uchastnik qo'shish imkoniyatini qo'shib qo'ydik endi qanaqadir ixtiyoriy birorta xabarni chat yoki kanalingizdan bu yoqqa yuboring mana shu botga deyapti bizda xabar bor forward qilamiz переслать qilamiz ya'ni namiling botga yuboraman отпprаvitь qildim mana ты успешно подключил tarjima kanallar hd yana birorta resurs qo'shmoqchi bo'lsangiz dabayt ещеni bosing yoki tarif создаt qiling deyapti menda telegram kanali guruh ham bor php dasturlash tilini o'rgatadigan guruh misol uchun endi dabayt еще resurs группу deyman yana bitta guruh qo'shaman guruhga ham administrator sifatida qo'yaman dabayt uchastnikov, и ban uchastniк degan joyiga ruxsat berishimiz kerak ekan bunda bu yerda ham birinchi o'rinda bir narsaga e'tibor beramiz manage groupga kiramiz va mana shu joydan a, go a, group taypga kiramizda privat qilishimiz kerak guruh privat bo'lishi kerak ya'ni himoyalangan bo'lishi kerak yopiq guruh bo'lishi kerak keyin permission degan joyidan send message send media ham mana shular qoladi admember pint message change info degan joylarini o'zgart uh, o'chirib uh, qo'yishimiz kerak bo'ladi soxranit qilaman endi administrator sifatida qo'shishga ke kelamiz add administrator izlab ko'ramiz administratorni mana manzilini ok bu yerdan hamma imkoniyatlarni olib tashlaymiz ban user qoladi add members qoladi pin message kerak emas faqatgina mana shu ikkalasiga ruxsat berasiz va soxranit tugmasini bosasiz bo'ldi sохраnitь qilamiz save, bu yerdan ham sохрanить bu yerdan yopamiz endi gruppaga mana shu manzilni yuborishimiz kerak ekan ho'p ana bo'ldi Uspeshno подключен php darslari kursi deyapti bo'ldi yana bitta resurs qo'shib bo'lindi agar xohlasangiz yana bo'ladigan bo'lsa qo'shishni bosasiz xohlasangiz bu yerdan tariflarni qo'shishni davom ettirib ketsangiz bo'ladi birinchi demak guruh va kanalni bog'lashni qilib bo'ldik tarif rejalarini yaratishga kelamiz добавит создать тарифный plan tarif rejalarini rublda yaratish mumkin ekan faqat rubl bor belgilaymiz bu yerdan tarif rejasiga birorta nom yozamiz yuboramiz bu yerdan kunlik podpiska haftalik ikki haftalik oylik yoki bir martalik bir marta подписка qiladi guruhigizga doim foydalanish mumkin bo'ladi yoki oylik misol uchun hozir men oylikni ko'rsataman qolganini o'zingiz tekshirib ko'rishingiz mumkin demak summasini ko'rsatamiz bir oylik podpiska necha so'm turadi necha rubl turadi bu yerda yuz rubl yuboramiz qaysi kanallarda ishlashi kerak buni tanlaymiz va bunisini ham tanlaymiz ikkalasini ham ikkalasida ham mana shu tarif amal qiladi 1 oylik to'lov narxi 100 rubldan tashkil qiladi soxhranit tugmasini bosamiz bo'ldi agar xohlasangiz yana tarif hosil qilishingiz mumkin misol uchun rublni tanlaymiz 1000 rubl bo'ladi cheksiz. yuboramiz bez срочный oplata. tanlaymiz ming rublde yozamiz yuboramiz bo'ldi ikkita kanalni ham tanlaymiz kanal va guruhni ham tanlaymiz sохranit qilamiz bo'ldi следующий etap ana endi keyingi etapda mana tarif rejalar yaratib bo'ldik endi aytyapti bot fazerga kiring yangi bot yarating uni apisini bizga tokenini yuboring deyapti так bot fazerni ochamiz agar bu botfazerni ochishni bilmasangiz agar mana bu yerda manzili ham bor shu manzildan ham kirishingiz mumkin bu yerdan start tugmasini bosamiz va new botni bosamiz yangi bot, bot yaratamiz botni nomini yozamiz yuboramiz endi botimizga no, yani user name qo'yishimiz kerak nom qo'yamiz botimizga tarjima kino hd bot bitta narsaga e'tibor bering botizdan oxirida bot degan so'z bo'lishi kerak botingizni nomida misol uchun mana tetris past chiziqcha bot bo'lishi kerak yok bo'lmasam tetris hech qanaqa narsa qo'yilmasdan bot degan yozuv bo'lishi kerak hozir bizada past chiziqcha botdan foydalandik yuboraman mana bo'sh ekan agar band bo'lsa yana boshqasini tanlashingizga to'g'ri keladi mana bu nomdan endi mana shu yerdagi tokenni kopiya qilib olamiz top kopiya qiling va shu yerga yuboring deyapti отправить deyapti bu yerga tashlaymiz tokenni hop proveryaym, tekshiryapti bo'ldi bizni tokenimiz bog'landi to'lov tizimlarini biriktirish qismiga keldik mana 3-chi ishimiz ham bitdi to'lov tizimlarini biriktirish bu yerda Yandex Dengi, kivi Yandex kassa bog'lash imkoniyati bor hozir men Yandex dengi va ni bog'lab ko'rsataman ana undan keyin uzcard humo to'lov kartalarini ham ulashni ko'rsataman yandeks dengini bosamiz hop bu yerda protsentlar va boshqa narsalar haqida aytyapti yandeks dengini uslugalari haqida buni o'zingiz tanishib ko'rasiz подключить яндекс dengi mana shu manzilda open ni bosamiz mana shu joyda diqqat bilan o'qing видеть информацию о кошелик статус баланс привязанный к карте

bemalol ulashingiz mumkin faqatgina ma'lumot oladi sizni hamyoningizdagi ma'lumotlarni ola oladi siz qayerga necha pul yubordingiz sizga qancha pul kelib tushdi balansingizda qancha pul bor faqat shuni ko'ra oladi так продолжит telefonimdan tasdiqlashim kerak meni kanligim haqida yoki sizni sizda telefoningizga tasdiqlash xabari bo'rlishi mumkin yoki sms xabari borlishi mumkin hozir men tasdiqlash tugmasini bosib yuboraman, подтвердить bo'ldi подтвердить qildim telegram botni ochib ko'ramiz xo'sh endi настроитьni bosishimiz kerak ekan настроить Tak, bu manzilda kopiya qilib olamiz va avto автоуведомленияi bosamiz open bu yerda ochganingizda mana bu yerda hech qanaqa xabar bo'lmaydi hozir ko'piya qilib ma'lumotimizni shu yerga qo'yamiz Ə, keyin отправлять уведомление degan joyga птичка qo'yish kerak mana shu joyiga птичка qo'yasiz keyin sохraniт tugmasini bosasiz soxranить bo'ldi soxranit qilindi undan keyin показать секрет degan joyi bor показать секретni bosamiz mana shu joyda sizga sекрет kod ko'rinadi xohlasangiz изменить секрет ni bosib boshqacha kodga almashtirishingiz mumkin endi shu, shu secret kodni kopiya qilib olamiz va bu yerga yuborishimiz kerak ekan tashlayman отправить qilaman bo'ldi e, bog'landi endi protestirovatni bosib ko'rishimiz kerak bir marta mana bu yerda protestirovat tugmasi bor bosamiz xabar yuborildi deyapti telegram botimizni ko'radigan bo'lsak mana bog'lash ishlari nihoyasiga yetdi endi главный menyюga o'tamiz va настройкаdan yana bitta to'lov tizimini qo'shaman платежный система degan joydan kivi кошheлекni qo'shaman qo'shishim uchun привязать kivi koshelеkni bosaman endi mana shu joyda bitta narsaga e'tibor bering Kiwi koshelyokdan identifikatsiyadan o'tgan hamyonlarni bog'lash imkoniyati mavjud yandexda ham xuddi shunday identifikatsiyadan o'tgan bo'lsangiz ana undan keyin bog'lashingiz mumkin bo'ladi создаatь токен вступить новый toп tokenni bosasiz bu joyda ham e'tibor bering mana shu joyda запрос информация о профил кошелька degan joyga qo'yasiz bayroqchani mana bu yerda ham ko'rsatib qo'ygan mana shu joyga bu ham faqat koshelyokingizdagi ma'lumotlarni oladi bu sizni hisobingizdagi pulni yechib olish boshqa joyga yuborish haqidagi ma'lumotlarni emas faqatgina profilingizdagi sizda qancha balansingizda pul bor yo bo'lmasa sizga kelib tushgan pul siz yuborgan pul shunaqa narsalarni ko'radi продолжит я принимаю keyin telefoningizga sms xabari keladi mana kodni kiritdik endi mana shu joydan koпирrovat qilamiz tokenni копирovat qilamiz Uh, bu yerda отправить мне новый токен deyapti no, de shu joyga tokenni yuborishimiz kerak ekan отправить ho'p mana token bog'landi bizni kivi hamyonimiz ham qo'shildi Nazat, endi yana nastroykani bosaman платежный системы biz yandex hamyonini biriktirdik kivi hamyonini biriktirdik endi uzcard kart, humo kartalarini qo'shishimiz kerak Uh, Yandex, Kiwi, hamyonlaridan kelib tushgan pullar uh, balansingizga avtomatik tushadi obunachi ham avtomatik tarzda sizda telegram kanaligiz yoki guruhigizga obuna uh, bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi uh, lekin polo автоматический degan joyi bor bu yerda administrator tomonidan qachonki uh, tekshiruvdan o'tsa o'sha haqiqatdan pul tushganligini uh, ruchnoy qo'lda hamyoniga kiradi kartasiga kiradi tekshirib ko'radi haqiqatdan tushgan bo'lsa pul administrator ruxsat berganidan keyin obunachi bemalol kirib obuna bo'lishi mumkin bo'ladi po автоматически bosamiz добавить новый birorta nomini qo'yishimiz kerak uz yuboramiz endi bu yerda aytyapti mana rekvizitlarni pul qabul qil odam haqidagi ma'lumot akkaunt поддержка deyapti demak pulni qayerga tashlash kerakligi haqidagi ma'lumotlar va foydalanuvchi agar mobodo pul tushgani tushganidan keyin kimga murojaat qilish kerakligi haqida ma'lumot qoldirishimiz kerak bo'ladi biza bu yerdao buning uchun mana bu yerda men tayyorlab qo'ygan kodim bor uzcard humo yuqoridagi kartalardan birining hisobiga payme orqali 15 besh ming so'm o'tkazing va chek skrinshoti yoki rasmini yuboring qo'llab quvvatlash xizmati deb yozasizda o'zingizni shu telegramdagi username'ingizni yozib qo'yasiz nickname'ingizni yozib qo'yasiz Username mana shunday yozasiz yuborishni işte bosamiz готово deyapti назад назад foydalanuvchilar agar sizdan sizni foydasiz foydalanuvchilarni taklif qilmoqchi bo'lsangiz mana shu manzilni berasiz foydalanuvchiga o'sha tarjima kino hd bot degan manzilni berasiz bizda manzilimiz mana bu mana shu manzilga foydalanuvchi kiradi startni bosadi приветствую tarjima kinolar hd deyapti hop bir oylik bir oyiga yuz rubl cheksiz ming rubl ekan endi bir oylikka podписка qilishga harakat qilamiz bir oy 30 kunga ikkala kanal tarjima kanal tarjima kinolar hd chat kanaliga opлатитni bosaman xohlasa foydalanuvchi Kiwi hamyonidan, xohlasa Yandex hamyonidan, xohlasa humo kartdan. men kivini tanlab ko'raman kivini tanlagandan keyin перейти к оплате openni bosadigan bo'lsak mana foydalanuvchi agar xohlasa biror ta kartasidan agar balansida pul bo'lmasa agar xohlasa bu yerdan Kiwi hamyonidan ham pulni ko'chirishi mumkin bo'ladi bu bitta usul отменить yana keyingisini sinab ko'ramiz Yandex оплатит Yandexda ham mana agar foydalanuvchi xohlasa birorta kartadan yoki Yandex hamyonidan to'lovni amalga oshirishi mumkin bo'ladi yana tarifiga o'tamiz 1 oy оплатить humo uzcard to'lovni qilib bo'lganingizdan keyin ya оплатить tugmasini bosing deyapti yuqoridagi kartalardan birining hisobiga 15 besh ming so'm o'tkazing chek skrinshoti yoki rasmini yuboring deyapti qo'llab quvvatlash xizmati demak rasmga olinadi birinchi to'lov qilinadi ana undan keyin to'lov qilinadi ana undan keyin rasmi yuboriladi men hozir to'lovni qilib o'tirmasdan ya оплатил ne bosaman rasmini yuboring deyapti ixtiyoriy birorta rasm yuboraman men to'lov qilib bo'lgandan keyin sanasi vaqti va summasi ko'ringan holatda skrinshot yoki chekni rasmini yuboring deyapti-da. Shu men shuni o'rniga hozir birorta rasm yuborib qo'yaman. Masalan, uchun mana bu rasmni yuboryapman mana rasm yuborildi rasm yuborilgandan keyin obunachi mana shunaqa xabar oladi kvitansiya operatorga yuborildi tekshirib ko'radi keyin sizga javobini aytadi siz kutib turing degan xabar beryapti administrator esa mana bu xabarni oladi haqiqatda mana shu id dagi foydalanuvchi humo karddan yuz rubl o'tkazdi deyapti yuz rubl emas endi o'n besh ming so'm o'tkazilgan bo'lishi kerak administrator o'zini peymidagi yo bo'lmasam o'sha qaysi to'lov tizimi bo'ladigan bo'lsa o'sha to'lov tizimidagi humo yoki uz kartani tekshirib ko'radi qaysi biriga puln yuborgan bo'lsa mana bu yerda rasmda humo kartga o'tkazganmi uz kartaga o'tkazganmi rasmda ko'rinib turadi agar to'lov qilgan bo'lsa подтверждаю bosiladi to'lov qilinmagan bo'lsa spam deb bosiladi men hozir подтверждаюni bosaman точно подтверждаю deyapti agar haqiqatdan ham to'lov qilganmi degan xabar beryapti точно подтверждаю bosamiz administrator shuni bosganidan keyin спасибо за покупку deb спасибо за покупку deb obunachi shu xabarni oladi obunachi sizni tarjima kinolar hd kanalingiz va php kurslar chatingiz chat guruhingizga qo'shilish imkoniyatiga ega bo'ladi kanal va gruppaga qo'shilish uchun bu yerdan bosib stupidni bosadigan bo'lsa mana sizni o'sha tarjima kinolar hd kanalingizga a'zo bo'ladi agar xohlasa chat guruhga ham mana shunday qilib kirishi mumkin bo'ladi mening botni mana hozir yuz rubl to'lov qilganimizdan keyin to'rt ming to'qqiz yuz oborotingizda to'rt ming to'qqiz yuz rubl aborotizda qoldi deyapti buni ma'nosi agar siz nemiling botdan bepul foydalanadigan bo'lsangiz bu 1 oyda 5000 ming rublgacha oborot qilishingizga ruxsat beradi agar pullik rejimdan foydalanaman desangiz mana bu оплата degan joydan kupit расширение limit deganini bosasiz keyin bu yerdan oborотni 20000 ming rublgacha оbоротni 50000 ming rublgacha oboroтi 100000 ming rublgacha chiqarish Uh, yoki безлимитн aborot qilish ham mumkin misol uchun yigirma ming rublga chiqarish uchun buni ustiga bosib ko'ramiz Xo'p, op dan to'layman deymiz перейти oplati. demak yigirma ming rublga chiqarish uchun 1000 rubl to'lov qilishingiz kerak ekan yigirma ming rublga chiqarish uchun agar xohlasangiz безлимитны oboroт qilasiz bез лимитны oborotda nechi pul bo'lar ekan без лimитный oborotda o'n ming rubl to'laykansiz undan keyin sizni e, nemilingiz xohlagancha to'lov qabul qiladi nemiling bot, bot haqida mana shulardan iborat edi savollar bo'lsa tushunmovchiliklar bo'lsa video ostida kommentariyada shu izohlarda qoldiring o'z fikrlaringizni video yoqqan bo'lsa layk like bosing kanalimiz mavzusi videolar agar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa kanalimizga a'zo bo'ling agar shu xuddi shu tartibdagi videolarga qiziquvchi do'stlaringiz tanishlaringiz bo'ladigan bo'lsa kanalimizdagi videolarni do'stlaringiz bilan ulashing keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling